Yaramda kayıt turnuvaya kamasta. Atıftı, namirde turnuvada. Çüştüz bu yine mesela polis. David balarını vuruşken ben 5 round vuruşken ben. Beni güçlü ya koy vardı, beni güçsüz ya koy vardı, beni tayyar masiydi. Assalomu alaykum Nursulton aka. Bugungi suhbatimiz 12-da bo'ladigan bo'yis haqida bo'ladi. Avvalambor sizni o'sha OpenFC dagi chempionlik kamari qo'lga kiritganingiz bilan tabriklaymiz. Shu jang haqida ikki og'iz gapirib o'tsangiz. OpenFC da bir fevral oyimigan urushkanga birinchi bo'yimizni urushkanmiz fevral oyida. Keyin o'rtada Brev bilan kontrakt qildik. Brev bilan kontraktimiz qilgandan keyin yetti urush qilgandan keyin shu oradan vaqt o'tib Brevda shu bo'y berishlar cho'zilib qoldi. Buni Yevropiyas bayislarga berdi, boshqa joylarda bo'lgani uchun shu uchun keyin yana Openda bo'y o'tkazishga o'tkazamiz deb gaplashdik, boshqa qildik. Keyin shu bilan 84 kamar bo'shligi uchun bir yo'la bitta urush qilamiz, ikkinchisiga 84 kamariga urush oldik. Hozir Xudoga shu kamarni oldik, endi mana nasib Open chempioni bo'lib turibmiz. 2 haftadan keyin chempionlar kamarida qo'lga kiritganingizdan keyin 2 haftadan so'ng ATF turnirida jang qildingiz. Bunga nima sabab bo'ldi? Ham oradagi vaqt ham ozlik tayyorgarlikka, ham Openda chempion bo'lib turibsiz. Bu yerda ATFda namirda turnirda tushdingiz. Bunga nima sabab bo'ldi? Sherdukni oshirishmi yoki birinchidan Openda urushib travma bo'lmadi. 5 travma chiqdik. Keyin O'zbekistonda bo'lgan turnirda mana hozir bo'lsa, hozir ham urushaman. Lyuboy turnir farqi yo'q. Shu asha mana ATF bo'lsa, hozir yana ATF'da yana urushaman. Nimaga O'zbekistonda uyingizdagilar, shu yaqinlar ko'pchilik kelib tomosha qilib balet qiladi. Shu uchun o'zimga ham qandaydir shu O'zbekistonda bo'y o'tkazish yoqadi. Shu uchun bo'y o'tkazdim. Bunga OpenFC yoki o'sha sizni kontraktingiz bor Brev organizatsiyalar qarshilik qilmaydimi? Brev organizatsiya bilan bizning kontraktimiz Eksklyuziv kontrakt, xullas boshqa ligalarga ham bo'y o'tkazishga, o'zidan Brevdan kuchliroq organizatsiya chiqsa, shiyalar bilan bemalol bo'y o'tkazishga rozi bo'lgan ular. Shuning uchun Openda, Brevda, ATFda shunaqa bo'ylar o'tkazib yuribmiz. Hozir ham ular qarshi emas, ertaga yaqin bo'lishadigan bo'ylar. OpenFC'de chempionlik kamarini qo'lga kiritganingizdan keyin o'sha promoter menejeringiz Barat Bekmuradov Instagram sahifasiga joyladi. Enomoto bilan yana bir ruschangiz bilan jang qilish kerak deb. Bular haqida muzokaralar olib borildimi yoki asosiy da'vogarlar o'zi meni kamarga urishimdan oldin Yasub Enomoto bilan Sharaf Davlatmurodov urishi kerak bo'lgan. Davlatmurodov Bellatorga o'tib ketib, bu o'tkaz bo'lgan edi. Shuning uchun biz urush olgan edik. Endi hozir asosiy da'vogar Sergey Romanov degan bola edi, o'ris. U o'zini saytida yozib chiqdi, men agar Enomoto bilan bo'yim bo'lsa, yaxshi bo'ladi deb yozdi. Biz hali ular to'g'risida men predlojeniya berib, ular berib bir gaplashilganimiz yo'q edi. Keyin Marat aşı menajer var, aşı gaplaşadı. Hemen oldu, menge taşıydı. Doğru gelse kabul kılamız, doğru gelmese kabul kılamız. Şunu akıllı gaplaşıp iş kılamızı gelişim. 12. Dekabr günü cengizde taklif kaç tarzı bu oldu? 12. Dekabr'da ozu Brev bulu yaptı. Şu Dekabr ayda, şu Dekabr ayda Brev turuşuladı. Bir gen gap vardı. Kigim
bo'ldi, gaplashildi, gaplashildi. Shu Yevropada bo'lgan uchun pon Yevropeys bayislarga yana bo'y berdi. Keyin o'rtada yana bitta organizatsiya bor, uni hozir aytmayman. Shu organizatsiya bilan bo'y qilayotganiki, kamarga bo'layotgan edi bu yo. Ikkovini hozir turnirni bir kun razinsa, boshda bir kunda bo'lib qoldi. Keyin Open kamarni olgan uchun zashat qilish kerak bo'lib qoldi buni. Shuning uchun Opennikini qabul qildik. Buni ham shu menejerimiz Marat shunaqa tashladi, shunaqa zashat degani. Bu Almatada bo'lyapti, Asiatic Liga. Buni hamma ko'pchilik taniydi, boshqalar chet turishim deganligi uchun shu Open kamar zashat qilamiz. Raqibimiz Armanistonlik Eduard Arustamyan 15-2 rekordi. Toshkentdagi jangingiz yoki Braziliyas bilan jangingizni ko'pchilik kritika qildi. Yengil bo'y, proxodnoy bo'y deb. Shu sababdan rekordi baland sapernik tanlandimi yoki organizatsiyani o'zi berdimi bu jang? Men oldin ham aytganman, bugun ham aytaman. Bu kritikami nima shunday qarashadan boshqa qilaman, bemalol gapirishaversan. Men pashti hozir rekordim o'ziga qarasa ham pashti 40 tadan oshib urishganman-da. Unaqa tanlab urishadigan, boshqa qilib urishadiganlar, unaqa 40 ta yillik turishmaydi. Yo'q bo'lmasa, ichiga kirib tekshirsa, qanaqa bayislarni urishganlarim ham bor ichida. Menga bemalol gapiraversin, bu Sherdog agar Brunolli bola bersa ham urishardim. Zashat qilgan, menga farqi yo'q, ular berishadi, urishaman. Men o bir yilni boshida ham aytganman. Debyut bola bilan urishganman, left kamari zashat qilgan. U menda aslida 15 shu necha yamdi rekord, 15-3mi shunaqa edi. Debyut bolani urishganman, 5 raund urishganman. Hech kim menga biror nima demagan. Ye, bu bola yangi bola bilan urishyapsan-ku. Buni ham bemalol yutib qo'yasan. U shunaqa gaplar bo'lgan, 5 raund urishganman. Gapiradiganlar gapirsin, u sapernikni silab edi bo'lmaydi. Shuning uchun kim bersa tayyormiz bo'lar. Eduard Arustamyan asosan stoykada jang qiladi, tik oyoqda turib. Bunga qanday taktika qo'llaysiz yoki mashg'ulotlarda nima syurprizlar tayyorlanyapti? Bo'yga tayyorgarlik hozircha yaxshi. Kurashdan ham, stoykadan ham trenerlar kelyapti, lab ushagani ham, kurashda o'zimizda o'rni hamma sharoitlar bor, xullas saberniklar, paralar bor. Endi bo'yga chiqqanda xudo xolasa bir ko'ramiz. Nima ishlaymiz, nima qo'yamiz, endi uni ham plani bor, bizga ham bor, xudo xolasa harakat qilamiz. Bu jangingizni o'tkazganingizdan keyin brief organizatsiyasi qandaydir takliflari bormi yaqin o'rtada? Bu jangni o'tkazgandan keyin o'zim takliflarim bor, o'zim aytaman bittasiga, shu keyin balkim yana dekabrda oxirgi bitta bo'y qilarmiz. Bundan keyin hoy salom mana Open o'tkazsak, xudo xolasa kamar zashat bo'lsak birinchi o'rinda plan shu hozir. Kecha mashg'ulotlarda juda ko'p kuchli shogirdlaringizni ko'rdik. Shogirdlaringizda yoki jamoangizda qanday yangiliklar bor yaqin o'rtada? Hozir bolalar zaliga kelayotgan shogirdlar, bolalar o'zgarishi yaxshi. Xudoga shukr, qayerga musobaqaga borsak, rezultatni qaytayapmiz. Biror marta yutqizib, boshqa bo'lib qaytgan joyimiz yo'q. 5 ta borsak 4 ta yutadi o'zi oddiyunday hisoblab olsak, bo'lmasa 2 ta, 3 ta qo'yamiz bitta joyga, bo'lmasa 1 ta qo'yamiz, hammasi hozir chiqyapti. Bularning yangiligi hozir qilayotgan ishimiz ularni Sherdogini sal ko'tarib, reytingini ko'tarib olsak, xudo xolasa mana bu yil tugasa keyingi yildan shu yaxshiroq mana Open Brave shu Rossiyan organizatsiyalarga, ACLarga ham shu bolalarni bitta-bitta kontrakt qilish niyatimiz bor. Hozir tayyor bolalarimizdan shu rekordlar tortadiganlardan bir 3-4 ta bor. Otabek bor, Kamolim bor, Nodir bor. Ular yaqin o'rtada jangi bormi? Nodir yaqinda urishdi, Toshkentda bo'ldi. Hozir Otabek bilan Kamolimniki ATF 6-5-6-sida bo'lyapti. Samarqandda bo'ladi 25 dekabr kuni. Samarqandda hozir Otabekga sapernik tashlashdi, Qozog'istonlik ekan sapernik. Kamolimga ham tashlashdi. Çap koli joyunda bozdu. Çap koli joyunda. Çap koli joyunda. Tepkaliğinde. Ha. Koşup yaptı.
ko'z Bashrob Jorozboyev qisqa muddat ichida, bir hafta ichida Brief organizatsiyasi chempioniga qarshi jang qildi. Uzoq vaqt ko'rinmay turib, birdaniga chempionlik jangida tushdi va sal qoldi. Ozgina yetishmadi, tayyorgarlik bo'lmagani bilindi. Yana o'rtada ikkita jang o'tkazdi-da, yana hozir poyskga jang qilyapti. Bu qanchalik professionallikka to'g'ri keladi yoki bo'lmasam hozirgi tayyorgarligi shunga javob beradimi? O'zi jangi 11-dekabr kuni Octagon ligasida bo'lish kerak edi. Bu jangga taklif qanday bo'ldi, shu haqida to'liq gapirib bersangiz. Birinchisi Brief organizatsiyasida bo'y qilishga sabab buni rekordlari bor edi. Ko'p Qirg'izistonda, Qozog'istonda urushtirganmiz. O'rtada dam bo'lib qolganligi uchun tayyorgarlik qilib yurardi-yurardi-da o'rtada hali musobaqa yo'q bo'lsa, o'rtacha trofiya bo'ladi. Unaqa hammada ham shu formasini yo'qotmaslik uchun yengil qilib turadi. Bu kiyim musobaqa yo'q edi bunga, shu Brefni chempionini sapernigi tram bo'lib qolgan. Shunaqa chiqishda, shunaqa bo'y bor, urushadimi dedi. Bunga aytib yursam, bu ko'rmasdan ham urushaman dedi. Keyin bo'ylarni ko'rib chiqdik. Zalda maslahatlashadigan odamlarimiz bor, ikki uchta shular bilan polning hammasini gaplashdik. Qarasak, o'zini jilaniyasi bor. Urushaman dedi. Kuchliligini bildik. Bu ko'pchilikni og'zini yopadigan savolga javobda bu. Meni kuchliga qo'yib yubordi, meni kuchsizga qo'yib yubordi, men tayyormas edim. Bizni go'sht qilib tashladi. Bizdan pul yedi dedi. Buni sportchining menejerida yurgan odam biladi o'zi qanaqaligini. Mana tashlasam o'zimni radnoy ukamni tashlamaymanda, begonani tashlashim kerak-ku. Mana o'zim radnoy ukamni ham bir hafta qolganda bo'yga qo'ydik. Bo'yni ko'rdinglar, pasti 52-50 bo'y bo'ldi. Faqat ukamda bir oy, ikki oy tayyorgarlik bo'lmaganligi sababli ozgina charchab qolib, ochkolarga yutkizdi. Keyin keldi. O'z ukamni o'zi ham rozi bo'ldi yutqizganidan. Bo'ydan chiqib aytdimki, chicha harakat qilganda yutarding desam, yutganimda qaytib trofiya qilmasdim men buni. Shunday trofiya qilmasdan borib yutib qo'ygan bo'lardim chempionni. Hozir yutqizganim yaxshi bo'ldi, endi borib trofiya qilaman dedi. Keyin ertadan keldi, trofiyani to'xtatmadi, qildi. Openga borib bitta yutdi, keldi, mana Octagonda yutdi. Octagonda bu bo'y urushdan oldin shunaqa gaplashib ketgan edik, 11-dekabr kuni Octagon bo'ladi. Ya'ni MMA seriya bilan Sammesning turnir bo'ladi degan. Shu turnirga qo'yamiz. Siz komandalaringizdan ikki tushda bo'lamiz degan gap bo'ldi, bo'ldi, xo'p dedik. Keyin kecha urush kelgandan keyin shunaqa so'rasak, bitta Otabekka sapernik tashlashdi. Tashlashdi, keyin akalar dedim, shunaqa hammasi borsa birga boramiz, bo'lmasa bularga bo'y bordim turib, Otabekni ham keyin undan yechdim Octagonda. Keyin o'rtada Otabeklar Atayevga hamyoq gaplashganimizdan keyin mana 12-da urushadigan sapernigini qozog'istonlik bola travma olib qoldi, Azamat Baqiy tutgan bola travma olib qolib, bunga ham sapernik o'qitarishyapti turib, shunaqa chiqishda aloqaga bir ko'rib chiqinglar dedim. Buni ham ko'rib chiqdik bitta hammamiz. Ko'rib chiqsak, bu ham endi yaxshi, kuchli bola. Yana riskat qilganday bo'lib qo'ydik-da buni, qo'ydik. Ukam formasi yaxshi, xudo xohlasa. Endi avvalo xudo kuchliga ham, kuchsizga ham xudoyim omadni bersa, bir minutda, ikki minutda yutib beradi baribir. Nursulton aka, 12-chi kuni bo'ladigan jangingizga va ukangizga ham omad tilaymiz. Xudo xolasa nasib qilsa, 13-chi yoki 14-chi dekabr kuni qo'shaloq poyslar bilan siz kutib olish nasib qilsa omad. Xudo xolasa, rahmat, katta aytganingizga.